İbn Abbas radıyallahu anhu rivayet kıladılar. Bir günü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem lanetlengen iblisten ümmetimden dostların kança deyip soradılar. Menin ümmetimden deyaptılar. Başka ümmet de etmeyaptılar. Nasara var, Yahudi var, ümmet İslam'dan yira adamlar var. Müslüman alemdeki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'di bor deb bilidigan haqiqiy musulmonlar ichidagi do'stlaring qancha deb so'rayaptilar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Musulmon ahlidan bo'lgan insonlardan sening do'stlaring qancha ey iblis deyaptilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Shunda iblis javob berdi. Do'stlarini sanayapti. Biz ham bilib olaylik. Nabodo biz uning do'sti emasmizmi? O'shanga birodar bo'lib qolmadikmi? İblis bizni oshnamiz emasmi? Biz kimga do'stmiz? Yaxshilab bilib olaylik. İblis javob berdi. Quyidagilar mening do'stim. Kibr egasi. Kibr egasi, ey, ko'zingni ochib ol. Oyog'ing yerdan uzilib yotgan bo'lsa, oyog'ingni yerga qo'yib ol. Katta mashina mindim, deb mana pastagini bir ting qilib, mensima iyang osmonga chiqib ketmasin. Sen yerdan oyog'ing uzilib, kibr egasi bo'lib, osmonga qarar ekansan, million rakat namoz o'qiysanmi? Umring boricha ibodat qilasanmi? Sen shayton do'stisan. Mana iblis o'zi aytib turibdi. Kim kibr qilar ekan, u meni do'stim deydi. Sen kibrlimisan? Sen obhavomisan? O'zingdan pastroqda insonlar mensimayapsanmi? Sen namozxon bo'lsang ham, sen shaytonni birodarisan, do'stisan. Bilib ol. Kibr egasi. Kibring bormi? O'zingni bosib olgan o'pkangda. O'pka hammada bor. Kibr hammada bor, lekin uni jilovlashlik, uni to'g'ri yo'lga sarflashlik. Batoman kibr yo'q deb tashlashlik ham insonning o'zida. Sen kibr qilib namoz o'qiyapsanmi? Demak, senga namozing foyda bermayapti. Mansabdormisan? Balkim qanaqadir mansab egasimisan? Puldormisan, millionermisan, milliardermisan, kibrlimisan, sen shaytonning do'stisan. 100% javob, mana hadis bo'yicha. Molini qayerdan topib, qayerga sarflayotganiga beparvo boy. Halol joydan topayaptimi? Harom joydan topayaptimi? Umuman hech farqiga bormaydigan. Umuman qiziqtirmaydigan, pul kelsa bo'ldi deydigan inson. Va u pul bilan zino qiladimi? U puliga kimnidir zararga ishlatadimi? Yo'q qilib yuboraman uni, menimcha beraman deydi-ku. Yo'q emas, men pulni olgin, falon joyga o'tirishim kerak men deydi. Falon joyga direktor bo'lishim kerak deydi. Men pulni olib qo'ying, qisir qo'yadi-ku. Harom joyga ishlatyapti-da. Haloliga, haromiga topishiga foydasi yo'q, farqi yo'q. Va ishlatishga ham farqi yo'q inson bu iblisning do'sti. Bilib olsin. Qayerdan puling kelyapti? Senga farqi yo'qmi? Va qayerga ishlatyapsan? Senga farqi yo'qmi? Bilib olgin. Sen haqiqiy shaytonning do'stisan. Va yana shayton so'zida davom etib aytdiki, xoin, aldamchi, tijoratchi. Tijoratchilar to'lib yotibdi, mashinlik. Mashinlik bo'lganda ham super mashinlik. Tijoratchilar to'lib tiqilib ketdi hozir. Yolg'onni shunday ichadi. Shunday yolg'onni ko'p gapiradi. U nomer adin, shunday qanga zo'r bo'lib ketgan u. Tilni bir aylantirsam deydi, yana maqtanib qo'yadi. Xolagan narsamni zarq sotib yoraman deydi. A sen tilingni bu aylantirib yolg'on gapiryapsanmi? Narsangni sotishda sen yolg'on ishlatyapsanmi? Xoinlik qilyapsanmi? Aldamchilik qilyapsanmi? Demak, sen shaytonning haqiqiy do'stisan, birodarsan. Sen ummati Muhammad bo'lishing mumkin, lekin sen super mashinnik va super shaytonning birodarsan. Sen haqiqiy shayton do'stisan. Bu shayton aytayapti, meni do'stim u, meni birodarim u. Chunki menga u quvvat beradi. Yolg'on gapiradi. Tijorat qiladi, yolg'on gapiradi. Demak, u meni do'stim deyapti.
Tilingni yasayver, sen shaytonning do'stisan. Aniq 100% garantiyani sen shaytonning birodarisan, do'stisan. Hech qayerga bora olmaysan. Ixtikorchi, monopoliyachi. Oo, monopoliyachi biz nomer 1 bo'lib ketyapmiz. Bitta narsani olib kirsak, albatta u narsani biz birinchilardan bo'lishimiz kerak. U narsalarni biz birinchilardan olib kirib, nomer 1 bo'lib, nomer 1 tarqatishimiz kerak. U narsani boshqa olib kirmaslik kerak va hokazo. Bu narsani ko'plab insonlar qilish xohlayapti. Bu narsani bilamiz, kimlar ham qilyapti. Ba'zi narsalarni olib kirib bo'lmaydi. Olib kirib qo'ysangiz, mazangiz qochib ketadi. Monopoliyachi deyapti. Bir narsani monopoliya qiladigan odam bilib olsinki, u shaytonning do'sti va birodari. Shayton o'zi aytib beradi. Mening do'stim va birodarim shu. O'sha monopoliyachi. Mening haqiqiy yaqinim bo'ladi. Birodarim bo'ladi. Ertaga men bilan qo'shilib do'zaxda yonadi. Foiz yuvchi sudxo'r. Endi bu haqida sudxo'rlar haqida bir qancha ma'ruzalar qilingan, amr ma'ruf qilingan. Endi unga yetib ham bo'lmayapti, yetib ham bormayapti, chunki o'g'lining quloqi kar, ko'zi ko'r. Unga pul bo'lsa bo'ldi, dunyoni unutgan. U sudxo'rlar dunyosini unutgan. Faqat unga bu dunyo bo'lsa bo'ldi. Oxirat dunyosiga umuman qiziqtirmaydi. Qiziqmaydi. Chunki u shayton do'stida, birodarida. Shayton uni ko'zini chamg'alat qilyapti. U sudxo'rlik qilib, oyog'ini raketa qilib, kim kelgan odamga pulni beradi, davay, ustiga yana foizini qaytarish kerak. Foizini qaytarmasa, nimasini olib qo'yish kerak, uni qaqshatish kerak, uni yo'q qilish kerak. Chunki u shaytonning do'sti, birodari. U xudoni aytganini qilmaydi. Shayton uni do'sti bo'lganidan keyin o'zini do'stini, radnoyini aytganini qiladi. Shayton uni radnoy do'stida. Va molini qayerdan topganiga e'tiborsiz, hasis. Bu ma'lum. Haromdan topaveradi, farqi yo'q unga. Aroqdan keladimi? Narkotikdan keladimi? Birovni aldab pul oladimi? Birovni urib pul oladimi? Cho'ntagidan pul olib qo'yadi. Umuman aytganda, qiziqi yo'q unga. Mutlaqo bir chaqal qiziqi yo'q, qayerdan pul topadi-yu, lekin hasislik qiladi. Hech qayerga sarflamaydi. Shu faqat osida sasitib ko'rpan tagiga qo'yib qo'yursa bir xil shunaqalar bor, xasislar bor. Puli nima bo'lib ketgan bilmaydi, sasib ketadimi, lekin birovga bir sum bersa tishini urib sindiradigan shunaqa insonlar bor. Tishini urib sindiradi. Uyda million pul tursa ham pulim yo'q deb turadi. U shaytonning birodari. Shayton do'sti. U pulini chunki haromdan topganda. Shuning uchun shayton uni quloqini burab qo'ygan. Pulingni berma deydi. Pulini bermaydi. Va muttasil ichkilik ichuvchi alkash o'zimiz tilda aytganda aroqxo'r bir dumbul. Endi aroqxo'r uni do'sti bo'ladi-da. Ichib olgandan keyin o'zini ham bilmaydi, xotinini ham bilmaydi, uni onasini ham bilmaydi, qizini ham bilmaydi, keladi, varang hammasini o'pdim so'kuyuradi. O'pdim so'kuyuradi. Unga qiziqi yo'q. Mana ko'pchiligimiz bilib turibmiz, oynay jahonlarda eshityapmiz, internetlarda eshityapmiz, ichib kelib o'zini qizini bosib qo'yibdi. Chunki shayton do'stida, ichiga kirib olgandan keyin nima qiladi? Qizi otasini homilador qilyapti. Ichib muttasil ichib yuravergan, alkashni ichib yuravergandan keyin qayerga boradi u? Qayerga boradi u? Alkash bo'lgandan keyin cho'rt bo'ladi, cho'rt. Tupoy bo'ladi. Aqli zaif bo'ladi, jinni bo'ladi, eshakka o'xshab hangraydi, bo'riga o'xshab o'zicha vovullaydi, itga o'xshab akillab qoladi, tilini chiqarib ak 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 qilib sasib bich bo'lib qoladi. O'lgandan keyin ham sasib yotadi. It bormaydi uni olgan. Shunda araq hidi kelib yotadi. Alloh saqlasin. Sotuvchi ham shuning ichida. Araq sotuvchi ham shuning ichida. Bilib olsin shuni. Sen sotyapsanmi? Sen shayton do'stisan. Shaytonni sidigini sotyapsan. O shayton sidigini olib ichib, o'zicha sher, o'zi sher emas bu alkash. Sher emas u. Mushuk emas u. Itdan farqi yo'q bir eshak noma bir inson. Shuning uchun u aytayapti, "Meni do'stim u, men uni sher qilib qo'yaman" deyapti. A sher bo'ladi-da. Eshakdan farq qolmagandan keyin nima bo'ladi? Shayton do'sti bo'ladi-da. Allohni saqlasin.
ve zinokordan. Zina qilib yuruvchi zinokor, ko'zingni ochib ol, shaytonni do'sti, shaytonni birodari, ko'zingni ochib ol, ertaga shayton bilan qo'shilib yonasan. Shunaqa yigitlar bor, Alloh saqlasin, men kelinayishkalar bilan birga yuraman deydiganlar bor. Kelinayishkalar bilan do'zaxda yonib ketma tag'in. Qiz bolamdan deydi zino qilgandan ko'ra deydi, kelinayishkalar bilan zino qilgan yaxshiroq deydi. Men uni boqmayman-ku deydi, erini aldab zino qilib yuraman deydi. O'zi eri bor deydi, lekin men bilan ham yuraveradi deydi. Nima qilay, menga yopishib qolgan deydi. Yoki biz ajrashgan deydi. Uni ham ko'nglini kimdir topish kerak-ku deydi. O'zicha o'ziga o'zi maqol qo'yib olgan. Nima degani? O'ziga o'zi aytadi, bevani deydi, ko'nglini topish xursand qilishlik savob deydi. Ey, bevamini qo'shilib yonib ketma. Yaramas. O'sha kelinayishganlaringdan qo'shilib yonib ketma tag'in. Do'zaxda bilib olgin, do'zaxning eng yengil jazosi oyog'ining tagidan olov yoqiladi, cho'q qo'yiladi, miyang qaynaydi. Bu eng yengil jazo. Zinoga bundan battar jazo beradi. Zinoda yonib tutab ketasan. Do'zaxning eng yengiligi ham ba'zi namozxonlar tushadi. Zino qilmagan u. Bilib olgin. Zinokorku, saqarning saqarining saqariga tushib ketadi zinokor. Kelinayishkanning ko'nglini olaman deb do'zaxda shaytonning ko'nglini olib, shayton bilan qo'shilib yonib ketma tag'in. O'zing sal nari berib qolgansan. Yana xursand ham bo'lib qo'yadi. Bopladim nima deydi. Kecha 2-ta 3-ta kelinayishkanni o'radim deydi. O'ralib yonib ketma, shayton birodari bo'lib. Yonib ketasan lekin. Mana shayton aytayapti, meni do'stim u. O'sha zinokar meni do'stim bo'ladi. Ertaga men bilan qo'shilib yonadi, lekin men uni qiyomatda tan olmayman, u o'ziga o'zi yonadi deyapti. Tag'in borib do'zaxdagi zamoniy farishtalar seni ko'nglingni olib yaxshilab yoqmasin o'tin qilib. Kelinayishkanning ko'nglini olsan maladesh deb kira qol endi mana do'zaxga. Boplabsan endi maladesh deb olib kirib rassa yoqadi seni o'tin bo'lasan. Zinokor ko'zingni ochib olgin. O'zingni o'zing xursand qilib yurma shaytonning do'sti bo'lib. Allohni o'zi saqlasin. Quyidagilardan o'zimiz ehtiyot qilaylik. Kibrli bo'lishdan. Molni qayerdan topib, qayerga sarflayotganini beparvolik qilishlikdan. Xoin aldamchi tijoratchi bo'lishlikdan. Ixtikorchi monopoliyachi bo'lishlikdan. Zinokorlikdan, foiz yuvchidan, sudxo'rlikdan. Molni qayerdan topganini bilmaydigan, e'tiborsiz bo'lib yurgan xasislikdan. Muttasil ichkilik ichuvchi aroqxo'rlik bo'lib qolishlikdan Allohni o'zi saqlasin birodarlar. Mana shular shaytonning haqiqiy do'sti va shayton bilan birga yonaydigan do'zaxda olov bo'lib yonaydigan o'tin bo'ladigan insonlar mana shulardan. Allohni o'zi saqlasin.